bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalatu vassalam ala rasulillah muhtaram aziz tomoshabinlar bugungi ma'rifiy suhbatlar ko'rsatuvimiz efirda bugungi ko'rsatuvimizga ustoz toshkent shahrimiz uh, said uh, voqos ota jomi masjid imom xatiblari uh, g'oyibulloh domla badalimov ustoz tashrif buyurganlar ustoz xush kelibdizlar bugungi ma'rifiy suhbatlar ko'rsatuvimizda mavzusi allohning rahmatidan noumid bo'lmaslik ekan ustoz inshaalloh bu ko'rsatuvimiz davomida bandalarni umidvor bo'lib yashashliklari va umidvor bo'lishlik bilan birga xavfda ham bo'lib gunohlarga tavba qilishligi va noumidlikka tushib qolib banda o'zini har xil holatga tushib gunohda davom etmasligi va alloh bergan manfaatlardan foydalanib ayniqsa xudo taolo bergan bu ulug' maqomlar o'zlarini kasb kamolotlarida haddan oshmasliklari haqida inshaalloh suhbatlashamiz ekan ustoz darhaqiqat parvardigor olam mehribon zot mag'firatli zot bandalariga shafqatli zot bu haqida o'zini oyati karimani bir necha joylarda marhamat qiladi va bandalarini shunday bo'lsada tavbaga buyuradi saksondan ortiq oyati karimada alloh taolo tavbaga buyurgan bandalar tavba qilsa parvardigor albatta kechirar ekan shirkdan boshqasini shirkni ham agar ixlos bilan samimiyat bilan kechirib iymonga qaytsa uni ham olloh kechirar ekan ustoz shu qur'oni karimdagi oyatlarni ichida ulamolarimiz bir umidbaxsh oyat bor deb marhamat qiladilar eng umidbaxsh oyat bu oyat sura zumarning ellik uchinchi oyati deb marhamat qiladilar shu suhbatimizni boshini avvalini mana shu oyati karimani zohiriy ma'nolari va man, mufassirlarimizni qilgan tavsirlari haqida boshlasak marhamat ustoz bismillahir rohmanir rohim darhaqiqat mo'min uchun muhim mavzu tanlanibdi allohning rahmatidan umidvor bo'lishlik uning rahmatidan noumid bo'lmaslik darhaqiqat surayi umarni oyatida auzu billahi minash shaytonir rojim قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا أيتين يا الله نرسول أيتين سؤال باشدان يسلت وتمعشمز محترم كوروشي لرمزجة تمشي ميل mana shu qur'onda qul bilan kelishini o'zi muhim oyat ekanligini bildiradi qul hmm. bilan keldimi mana shu yerda bandalar nihoyatda diqqat bilan turishlari kerak bo'ladi masalan masalan minash shaytonir rojim. Qul huvallohu ahad xuddi shu kabi Qul ya asrafu. ayting ey Allohning rasuli ayting umrlarini isrof etgan gunohda masiyatda haddan oshgan fahsh bilan munkirlar bilan shug'ullangan bandalarimga ayting shu zaif umrlarni o'tkazganlarga ayting tasavvur eting umr bir odamga agar o'rtacha umrini oltmish yil yetmish yil sakson yil deb hisobga olsangiz shu umrini deyarli ko'p qismini gunohda o'tkazgan haqida gap ketadi masalan ozgina gunoh qilib yoshligida gunoh qilib keyin tavba qilgan yo'q, yo'yo' gunohda o'tkizgan masiyatda o'tkizgan haddidan oshganlarga ayting la taqnatu rahmatillahi. ollohni rahmatidan noumid bo'lmasinlar lo taqnatuni al-yasu mutlaq debdilar alisu mutlaq mutlaq noumid bo'lishdik. shunaqa bo'lmasin noumid bo'lmasin abu Hamid g'azoliy aytadilar ollohni rahmatidan bir marta noumid bo'lishlik yuz zino qilgandan yomon deganlar birodarlar ollohni rahmatini qanchaligini kim biladi uni hajmini kim biladi uni kengligini uni kimga tegishli ekanligini yoki kimga tegishli emasligini eng qiziq joyi surayi muborakni mazkur oyatlari qurayish kufforlari haqida nozil bo'lgan debdi kitobda sababi nuzilda ikkita talqini bor hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinayi Munawvarada istiqomat qilib turadilaru sahobiylar hammalari u quraysh kuforlardan xat kela boshlaydi ey muhammad hali ular rasululloh demaydi hali iymon kelmagan ey muhammad bizga ham tavba bormi biz ham kirsak bo'ladimi endi xat yozganlarni ko'rsangiz ular kimlar xat yozayotganlar o'sha badr urushchida musulmonga qarshi turganlar uhid jangida musulmonni o'ldirganlar rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarini makkayi mukarramadan quvib chiqqanlar taqib etganlar azor berganlar ichganlar zino qilganlar hammasi shuni ichida endi xat yozib yotibdi rasulullohga yo muhammad bizga ham tavba bormi deganda shu oyat nozil bo'lgan ekan ey Allohning rasuli ayting umrini ziyonda o'tkazgan umrini gunohda o'tkazgan umrini haddan oshib o'tkazganlarga ayting la taqnatu rahmatillah. bu bir ikkinchisi vahshiy ibn harb haqida nozil bo'lgan debdi Ma'lumingiz kim? rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari hamza ibn abdul muttolibni vahshiy ibn harb shahid etgan edi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahshiy xat yozibdi ma'nosi ey muhammad olloh shirk keltirmagin degan men shirk keltirdim mushrikman olloh zino qilmagin degan men zino qilganman ollohim ichmagin xamir ichmagin degan qur'onida sizga nozil bo'lgan qur'onda xamir ichmagin deyilgan men xamir ichaman odam o'ldirmagin degan odam o'ldiraman odam o'ldirdim menga ham tavba bormi deganlarida mana shu suray muborakni mana shu oyatlari nozil bo'lgan Qul asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innalloha yaghfiru dhunuba jami'a. deydio'sha makkayu mushriklari mushriklariyu Wahshi ibn hargao'xshagan zotlar uchun innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alloh har gunohni kechuvchi ollohdir har gunohni kechuvchi ollohdir rahmatimdan noumid bo'lmasinlar bu yerda aytilyaptiki olloh taborakva taoloni rahmati allohni mag'firatidan bandasi noumid bo'lishni o'zi gunoh ikkinchidan har qanaqa gunoh egasi borki o'zi uchun tushunib olsin olloh taboraku va taoloni tavba eshiklari qiyomatgacha ochiq turadi qiyomatgacha shu bitta eshik ochiq turar ekan u ham bo'lsa tavba eshiklari banda uchunchi unda qiyomatgacha yuraveraylik xohlaganimizni qilib undoq emas albatta odamni to joni halqumiga kelguncha tavba qiladi mana shu tavbasini ollohim qabul etaman degan surairoatda iblis alayhi alloh tabarak va taologa aytgan joylari bor mazmuni E olloh seni nomingga qasamki odam va uni bolalarini chunonam adashtiraman birortasini o'zingga shukur keltirgan holatda topmaysan hammasini noshukur qilaman dedi Ana shu yerda aniq qilib aytgan noshukur qilaman birortasini o'zingga shukur qilgan holatda sajda etgan holatda topmaysan olloh tabarku va taolo aytdi elain dedi sen adashtirasan yo'ldan urasan to bandalarim jonlari halqumlariga kelguncha g'ar g'araga kelguncha tavba qilsalar men kechiraman dedi shuning uchun odam bolasini joni halqumiga yetgunicha qilgan tavbalari ijobat deb qaralar ekan olloh kechiradi deb qaralar ekan bu surai muborakni bu oyi muborakni qisqacha mazmuni mana shu endi bu yerda olloh kechirar ekan olloh gunohlarni kechirar ekan o'zidan o'zi tavbaga keladi tavba tavba degani qaytmoq degani ekan hali yuqorida aytganingiz kabi qur'oni karimni bir necha 10 joylarida 80 ga yaqin joyda tavba haqida gapiradi aytadiki minash shaytonir rojim. ailiey iymon keltirganlar ollohga ke to'liq tavba qiling ollohga to'liq tavba qiling bu yerda ikkita yo'l bo'ladi deydi kitoblarda banda agar banda bilan o'rtasida gunoh qilgan bo'lsa uni shartlari bor banda agar olloh bilan qilgan gunohlari bo'lsa uni shartlari bor kitobda aytganki kitoblarimizda banda olloh bilan o'rtasidagi gunohni birinchi sharti qilgan ishlariga pushaymon qiladi e'tirof qiladi to'g'rida tavba qilish uchun birinchi gunohni tan olish kerak e'tirof qilish kerak shu gunoh deb qarash kerak keyin qilgan tavba qilgan gunohiga pushaymon bo'lish kerak nazambilla hadis kitoblarda shunaqa ma'lumotlar kelganki kim qilgan gunohlarini kulib gapirsa dovzaxda yig'lab yonadi deyilgan birorta gunohni kulib gapirib bo'lmas ekan xursandchilik bilan birorta gunohni eslab bo'lmas ekan ayniqsa tavba qilingandan keyin ya'ni bandani olloh bilan o'rtasida qilgan gunohi bo'lsa birinchisi gunohini tan oladi e'tirof qiladi va pushaymon qiladi ikkinchisi banda bilan ollohni o'rtasidagi gunoh bo'lsa shunaqa ahtipaymon qiladiki o'sha gunohga qaytmaslikka kitobda aytganki sigirni yelinidan sut chiqib yeliniga qaytmagani singari gunoh qilgan odam bu gunohimga qaytib qaytmayman deb ahtipaymon qiladi ikkinchi sharti shu odamlar o'ylayapti tavba qilib yuboraman odamlar o'ylayapti gunohni qilib qilib tavba qilibyuboraman unaqa emas birodarlar uni chegarasi bor uni haddi bor gunohni qilmaslikka ahdi paymon qiladi va uchinchi sharti endi tavba qilgan kimsa ibodat bilan istig'for bilan amali solih bilan shug'ullanadi hali yuqorida aytilgandek holvo holvo degan bilan og'iz chuchimagani kabi mo'minman mo'minman musulmonman musulmonman tavba qildim tavba qildimni o'zi bilan bo'lmaydi kunda besh vaqt namozni o'qiydi moli yetsa zakot beradi ramazon kelsalar inshoalloh ro'za tutadi qodir bo'lsa umrida haj etadi mana bu tavbani uchinchi sharti agar banda bilan bandani o'rtasida gunoh qilgan bo'lsa unga qanaqa tavba qiladi yuqoridagi uchta shart e'tirof etib pushaymon bo'lish unga qaytib qaytmaslikka ahd paymon qilish uchinchisi amali solihlar bilan shug'ullanishdan tashqari banda bilan bandani o'rtasida gunoh bo'lgan bo'lsa to'rtinchi sharti bor o'sha bandani haqini yeganini qaytaradi endi yo <laughs> bo'lmasam tavbasi tovba emas ya <masam, tavwes>, odamlarni <laughs> haqini yeb odamlarni molini yeb odamlarni mulkini yeb odamlarni tuhmat qilib qamatib odamlarni baloga giriftor qilib bu kishi tavba qiladimi unaqa emas banda bilan bandani o'rtasida gunoh bo'lgan bo'lsa ana uni joyga qo'yadi joyga qo'yishi kitobda aytganki qilgan ishini naqd e'tirof etib bo'yin egadi qandoq qilgan bo'lsa shundoq aytadi masalan bir odamni narsasini o'g'irlagan bo'lsa bo'ynini egib borib o'sha narsani oldiga qo'yadi o'sha mablag'ni palonchi aka deydi falon paytda man sizni narsangizni o'g'irlaganman mana o'sha deb qaytaradi yoki o'sha onda qaytarishga imkoni bo'lmasa borib e'tirof qiladi palonchi aka bir zamonlar narsangizni o'g'irlaganman falon qiymatga ega shu qiymatdagi narsani falon paytda beraman mani kechiring deydi mana shuyerda e'tirof qilib kamokon qandoq bo'lsa shundoq aytgani uchun haligi odam kechirishi vojib bo'lib qoladi endi mana unaqa qilib aytsachi hey aka bilmabman o'shanda cho'ntagimda qolib ketibdi esimdan chiqib qolibdi ha o'zi ha o'zi uni aytayotgan et gapi o'zi tavbaga muhtoj bo'lib qoladi shuning uchun banda bilan bandani o'rtasidagi gunoh bo'lsa bandani haqini joyiga qo'yish sharti bilan ana tavbani to'rtinchi sharti bo'ladi hikoya qilinadi shu toshkentda bir qiziq ish bo'ladi rahmatlik ustoz gapirib bergan edilar shu ikki ming uchinchi yillari ikki ming to'rtinchi yillari bir odamni uyi taqillaydi chiqsa bir yigit turibdi o'rta yashar bir 45-50 ellik atrofidagi kishi assalomu alaykum va alaykum assalom sizni otingiz palonchimi ha man palonchiman keling siz 90 yillarda falon magazinda zavmak bo'lgansiz magazinga rahbar bo'lgansiz ha rahbar bo'lganman o'shanda bir 07 jiguli mashinangizni o'g'irlab ketgan o'g'irlar ha shuna topilmagan ha topilmagan o'g'irlab ketgan o'sha o'g'ri manman deydi manavi nol yetti jigulini puli deydi mani kechiring deydi mani kechiring man hajga ketyapman uyimni sotdim hamma narsamni sotdim hamma odamlarga qaytaryapman mani kechiring man tavba qildim deydi haligi gapni eshitayotgan uyni egasi uni ushlab yig'laremish birodar san tavba qilibsan mani tanirkansan olib kelib mana qaytaryapsan endi man tavba qilsam kimga olib boraman odamlarni toshidan torozidan urardim deydi e birodar odamlarni toshidan torozidan uryapti xalqni litridan metridan enidan qanaqa tavba qilasan qaydan tavba qilasan qanaqa qilib tavba qilasan a bu to'rtinchi sharti bandani haqini qaytarish kerak shunaqa odamlar bor soqolni qo'yib hajga borib kelib tavba qildim deb o'tibdi. Yo, birodar o yeganing boru aldaganing qaytarishing kerak uni joyiga qo'yishing kerak davlatnikini o'maryapti jamiyatnikini o'maryapti eshityapmiz qanchasi qo'lga tushyapti ommaviy axborotlarda ko'rsatyapti u qanaqa tavba qiladi tavba qildim desa tavba bo'lib qolmaydi albatta to'rtinchi sharti banda bilan bandani o'rtasidagi gunoh bo'lsa bandani o'rtasida haq yeyilgan bo'lsa o'shani joyiga qaytaradi endi tuhmatlar yolg'on qasamlar mahkamalarda berilgan yolg'on guvohliklar bo'lsachi uni natijasida odamlar yillab qamalib ketadi yolg'on guvohlik beradi tuhmat qiladi yillab qamalib ketadi uchi u uni hukmi shu ekanki borib yolg'on guvohlik berganini aytib o'sha yolg'on guvohlik bergani uchun moddiy ta'minot talab qilsa ham uni haqi bor ekan jabrlangan kimsani uni ham e'tirof qilar ekan palonchi falonchi sud bo'layotganda man sizga tuhmat qilganman yolg'on ko'rsatma berganman mani ko'rsatmalarimni orqasidan qamalib ketgansiz uni ham aytish vojib bo'ladi agar buni aytmasa bunaqa qi e'tirof qilmasa tavbasi tavba emas bu kitobni gapi kitobni hukmi tavbani sharti endi de o'ylab ko'rsangiz shuncha narsa aytilyapti tavbani shartlari aytilyapti qilish dushvor qilish qilish buni qiyin degan fikr kelib qoladi u ham mani fikrimda mani nazarimda bu shaytoniy fikr sabab imom an navaviy sahih hikoyalarda bir hadisni hikoyani keltiradilar hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etdilar sizlardan avval o'tgan bani isroilda bir qaroqchi bo'lar edi deb hikoya qilib bergan ekanlar haligi qaroqchini umri odamlarini tunash odam o'ldirish bilan o'tib to'qson to'qqizta odam o'ldirgan ekan odamlarni tunab molini olib o'zini o'ldirib o'tirib o'tirib yoshi katta bo'lib tavba qilmoqchi bo'libdi yuragini qilgan gunohlari esib o'lim ko'ziga ko'rinib o'sha atrofidagi bir rohibni oldiga boribdi olim odam ekanlar borib taqsir shunaqa umrimni man gunohda o'tkazganman to'qson to'qqizta odamni o'ldirganman man ham tavba qilsam bo'ladimi meni ham din diyonatga qaytib men ham ibodatga kirib tavba qilsam bo'ladimi haligi zot ro'paralarida o'tirgan bu qotil bu qaroqchini eshitib kapalaklari uchib yo' sandoq badbaxtga tavba yo'q ket devoradilar haligi jahl ustida rohibni ham o'ldiradi ta qiladi shu bilan eshitadiki yana bani isroilda falonchi o'g'lim bor ekan rohib zohid bor ekan shu odam masalaga to'g'ri yechim berar ekan deganini eshitib o'sha zotni oldiga boradi borib bo'lgan voqeani aytib beradi taqsir mana shunaqa rohibga borsam senga tavba yo'q dedi uni ham o'ldirdim yuzta odam o'ldirdi meni tasir menga tavba bormi buni eshitgan rohib albatta botam senga tavba bor faqat seni hamma taniydi qaroqchiliging bilan qotilliging bilan odamlarni ichida mashhur bo'lib ketgansan sen xalqni ichidan chiq falonchi qishloqqa bor o'sha qishloq aholisi solih odamlar o'shalarga qo'shil o'shalar bilan birga yot birga tur ular bilan ibodat qil tirikchiligingni o'sha yerda qil o'sha qishloqqa tavba qilib bosh olib ketgin sani qishlog'ingdagilar ko'zingni ochirmaydi sanga tavba bor bechora qotil qaroqchini ko'ngliga umid to'ldiyu haligi qishloq tomonga qarab yurdi yurganida xudoy toboraku va taolo ajalini o'sha yo'lda bitgan ekan o'sha joyda olamdan o'tdi yerga jonsiz yiqildi dovzaxni farishtalari keldilar buni ruhini olib ketgani jannatni farishtalari ham kelishdi uni ruhini olib ketgani o'rtalarida tortishuv bo'ldi dovzax farishtalari bu badvag't yuzta odam o'ldirgan odamlarni yostig'ini quritgan bu albatta dozaxga dohil bu buni ruhini biz olib ketamiz farishtalar jannat farishtalari yo'q bu tavba qilgan edi buni ruhini biz olib ketamiz shu bilan munozara bo'ladiyu alloh taboraka va taolo bularni o'rtasida hazrati jabroilni hukm qilishga buyuradi hazrati jabroil alayhissalom kelib farishtalarni oldida hukm qilayotganmishlar buni hukmi shuki qaroqchi marhum sobiq qotilni uyidan o'sha qishloqqacha bo'lgan masofani o'lchaymiz agar uyga yaqin yiqilgan bo'lsa dovzax farishtalar olib ketadi buni qishloq tomonga yaqin yiqilgan bo'lsa jannat farishtalar olib ketadi buni shunga kelishishib o'lchashsa o'sha qishloq tomonga bir qadam ko'p bosgan ekan o'shanda yiqilib o'lgan ekan bir qadam bir metr bosgan ekan shunda yiqilib o'lgan jannatni farishtalari olib ketgan ekan ruh aytilmoqchiki ey mo'min hechham ollohni rahmatidan noumid bo'lmagin bir qadam bo'lsa ham tavbaga bosgin bir metr bo'lsa ham tavbaga bosgin o'sha tomonga yurgin degan gaplar kelib chiqadi bundan ustoz to'g'ri aytdingiz darhaqiqat inson alloh taoloni rahmatidan noumid bo'lmasligi kerak doim tavbaga shoshilish kerak tavbani o'zi bilan bo'lmasdan ibodat bilan ham mashg'ul bo'lish kerak darhaqiqat ulug'larimizdan bizga ummatga uh, ko'p nasihatlar bo'lgan oyat karimani ma'nolari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni muborak hadislaridan ulug'larimiz namuna qilib hayotlarida biz siz bilan bizga ko'p namunalar berib go'zal nasihatlar qilganlar shu nasihatlardan birlari ibrohim ibn adham degan ya'ni o'sha salaf solih ulug' avliyoan o'tganlar sultoni oriila shu zotni oldilariga siz hal tepada zikr qilganda ko'p gunoh qilgan odamdek bir odam kirib kelar ekan u odam kelib hazrat men juda ko'p gunoh qilganman musrifun ala nafsi men o'zimga hech shu gunoh bilan ko'p o'zimga zulm qilib hayoti dunyoyimda ko'p gunohlar bilan mashg'ul bo'lganman endi shu gunohlarda to'xtamoqchiman menga shunday bir nasihat qilingki shu nafsimga nasihat bo'lsin nafsimga zajr bo'lsin nafsimda to'xtatsin mana bu qalbiman shu ibodat tomonga yurib san rohatlansin endi desalar hazrati ibrohim ib adham hazratlari qarab turib ey yigit senga bir beshta nasihatim bor degan ekanlar senga bir beshta o'gitim bor agar shuni ustidan chiqaolsang aytganimni qila olsang senga gunoh ham ta'sir qilmaydi va seni lazzat halok qilmaydi ya'ni sen gunohga mashg'ul ham bo'lmaysan o'shandan keyin nafsga berilib gunoh ham qilib qo'ymaysan deydi ekanlar desalar ya İshak, hey, yani, kşun, kunyalar, abu ishoq ayting deydi ekanlar ya'ni u kishini kunyalari abu ishoq bo'lgan ekan hazrat qani ayting bo'lmasa debdilar shunda u zot aytgan ekanlarki birinchisi debdilar agar gunoh qilmoqchi bo'lsang xudoni rizqini yemagin debdilar desalar o'ylanib turib bu qanday gap bo'ldi debdilar nimaga desa inson allohni rizqini yemaslikni ham iloji bormi debdi inson borki mavjudot borki xudo bergan rizqi yeydi desalar shunda hazrati aytgan ekanlarki xudo taoloni rizqini yeb ham gunoh qilamanmi odam bo'lmasa debdi xudoni bergan rizqini yeyapsanu yana xudoga gunoh qilsang bu qanday bo'ladi dedilar o'ylanib qolib to'g'ri aytasiz dedilar ikkinchi nasihatimizni qiling debdi agar gunoh qilmoqchi bo'lsang debdilar yana ikkinchisi sen allohni shaharlaridan chiqib ketgin debdi boshqa xudoni xudo yaratgandan boshqa shahar topgin o'zingga xudoni mulkidan chiqib ketgin debdilar masalan hazrat bu avvalgidan ham ajoyib javob bo'ldi savol bo'ldi a nimaga mashriqu mag'rib buni orasi butun borliq xudoni mulki bo'lsa qanday qilib xudoni mulkidan chiqib bo'ladi masalan ey yigit xudoni rizqini yesang xudoni shahrida tursang xudoga gunoh qilasanmi bo'lmasa dedi masalan o'ylanib qolib uchinchisini ayting d qaragin bolam debdi xudoni rizqini yeysan xudoni shahrida turasan endi gunoh qilmoqchi bo'lsang xudo ko'rmaydigan joyda qilgin shunday joy topginki Allohning nazari senga tushmasin tushmasind xudodan yashingin xudoga maxfi qilib qo'ygan. xudo bilmasin muni iye hazrat xudoda maxfi joy bormi debdi Sirlar degan voqif alloh bo'lsa sirlarni ham xudo bilsa qanday qilib inson xudodan yashirib o'ladi desalar ey yigit xudoni rizqini yisan ekan xudoni shaharda turasan ekan xudodan yashinib ish qila qil ekan qanday qilib no unda sen xudo taologa qanday qilib sen osiylik qilasan mana shu mana shuncha narsalar o'zingda sodir bo'libdiyu debdilar desalar o'ylanib qolib keyingi nasihatingizni qiling debdilar mabodo debdi endi umring tugab jon oladigan farishta mobodo kirib kelsa farishtaga aytgin malakul mavutga jon olguch farishtaga ey farishta siz ozroq to'xtab turing shoshmay turing men avval tavba qilib olay gunohlarga tavba qilolganim yo'q amali solihlar ham qilib olay yaxshi go'zal amallar keyin jonimni olasiz deb ayting debdi hazrat meni gapimga qarab turadimi u debdi o jon oluvchi farishta to'g'ri aytasan ncha kutib turay deydimi debdi bu gapimni qabul qilmaydi u desa gapingni qabul qilmasligini bilasan ekan nimaga gunoh qilasan unda sen jon oladigan farishtani to'xtatib qololmaysan ekanu tavbaga imkon ololmaysan ekanu amali solih qila olmaysan qilolmaysan deb eshitib turib beshinchi nasihatingizni ham qiling debdilar beshinchi nasihatim vafot etsang umring tugab qiyomat kuni bo'lib hisob kitoblar bo'lib qilingan gunohlar og'ir kelib alloh taolo tomonidan jahannamga buyruq berilsa hmm. zaboniy farishtalar keladi jahannam farishtalari seni ikkov qo'lingdan ushlab jahannamga olib borishadi o'sha paytda ular bilan bila jahannamga sen bormagin debdi hazrat ular ten qarab turadimi menga debdi bormayman desam bo'pti bormasdan ekan deb ketadimi bular debdi bu qanday bo'ladi u qabul qilmaydi desa ey banda qabul qilmasligini bilasan ekan sen xohlasangning ham dod desang faryod desang ham seni borib jahannamga tashar ekan shuni bilar ekansan najot qayerda unda debdi ko'zingni ochmaysanmi najot qayerda deb eshitib turib hasbiy ya shayx hasbiy bo'ldi bo'ldi kifoya qildi bo'ldi bugundan boshlab istig'for etaman qaytib gunoh ishlarni qilmayman deb tavba qildim deb tavba qilgan ekan darhaqiqat inson bir gunohga mubtalo bo'lgan bo'lsa yoki shunga odatlangan bo'lsa shu narsalarni mulohaza qilish kerak ekanda biz kimga gunoh qilyapmiz biz faqat robbimizga qilyapmiz xolos ollohni rizqini yesak shahrida yashasak xudo taoloni barcha ne'matlaridan foydalansak ustiga <günahımız> ustiga qilib turgan gunohimizga alloh taoloni o'zi guvoh <günah> bo'lib turgan bo'lsa maxfiy qilolmasak vafot etyap turgan paytimizda ham ana bu malakul mavt jon oladigan farishtadan to'xtatib qolaolmasak biz unda nimamiz bilan mag'rur bo'lyapmiz ko'zimizni ochishimiz kerak ekanda tavbaga ke, shoshilib mana shu narsalarni inson mulohaza qilsa bir tavba tavbaqim bir gunohga ke, ro'para kelsa haligi narsa ko'z oldiga kelganda odamda to'xtash bo'lar ekanda odamda bir hayqiish bo'lar ekan shuning uchun ham yana bir narsa bor ekanki yani xudo taolo bandalarga imkon berar ekanda tavbaga hmm. imkon berar ekan fursat berar ekan u to'satdan o'lim ham kelib qolmas ekan ogohlantirish berar ekan hattoki o'zini dushmanlarini ham xudo taolo ogohlantirgan yani. masalan fir'avnni olaylik necha marta hazrat muso alayhissalomi davat qilib bordilar xudo taolo unga uh necha -nice marta imtihonlarni berdi kitob tafsirlarimizda to'qqiz marta deydi birma bir oyatlarni berdi -ber, uni ko'rdi iymonga kirmadi buni ko'rdi iymonga kirmadi o'zicha bo'lib qolmadiyu axiyri ana keyin muso alayhissalomni qavmini orqasidan o'zini askarlari bilan quvib nilga g'arq bo'ldi nilga g'arq bo'lganda keyin iymon keltirmadimi firavvin nima dedi amantu men bani isroil iymon keltirgan xudoga iymon keltirdim ana minal muslimin men musulmonlardanman dedixudo taolo nima dedi al an alan endimi dedi xudo taolo endi iymon keltirasanmi dedi sen avval osiy bo bo'lgansanu avval sen fasod fosod qilguvchilardan bo'ldingku dedi shu joyda ustoz tafsirlarda bir ajoyib keltiribdida qarang tafsiri qurtubii ham tafsir jalola mashhur tafsir tairi bag'aviylarda qarasam mana shu oyati karimani olib ctushganda jabroil alayhissalom aytgan ekan ya muhammad debdi qarang ey muhammad alayhissalom debdi o'sha firavn suvga g'arq bo'lib iymon keltirdi debdi de de de. iymon keltirib de. bani isroil iymon keltirgan xudoga iymon keltirdim deganda darhol niilni tagidan loy olib chiqib og'ziga surtdi de voy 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 voy. xudoni rahmati yetib qolmasin dedim deb qarang de xudo de. shunday mehribon zotki bu fir'avn yana yaninganda xudo kechirib yuborishi mumkin edi-da. Osha, osha, onda U jibril alayhisalom shundan qo'rqib ketdilar og'ziga loy chaplab og'zini to'xtatib qoldim xudoni rahmati yetmasin bunga dedim dedi qarang badanlaringiz g'alati bo'lib ketadida olloh shunday mehribon zot xudo shuncha fursat berar ekan berar ekan lekin banda fursatga qaramas ekanda fursatdan beparvo bo'lar ekan axir boshiga o'lim keladi hal payg'ambarimiz muborak hadislari boruolloh hmm. taolo bandasini tavbasini qabul qiladi modomiki g'arg'ara bo'lmasa jon halqumga kelganda tavba eshigi bekiladi o'shangacha tavba eshigi ochiq ekanda mana yana hazrati muso alayhissalom amakilarni o'g'li bo'lar edi qorun hmm. qorun hmm. bo'lar edi tafsir kitoblarimizda qorunda amakilarni o'g'li hatto hazrati muso alayhissalom munavvar degan ham nom qo'ygan ekanlar nimaga munavvar desa tavrotni u kishidan go'zal o'qiydigan bo'lmagan ekanda juda tavrotni go'zal o'qar ekan lekin munofiq bo'lgan debdi boylikka berilib boylik ilinjida hazrati muso alayhissalomni yo'liga yurmadi bo'lmasa bani isroil bilan birga firavndan najot topdi lekin o'shanda ham ko'zi bilan ko'rdi hamma g'arq bo'ldi musulmonlar omonda qoldi shuncha shuncha narsalar ko'rganda ham qorun molu davlatga berilib munofiq yurib zakot farz qilinganda zakot bermasdan hazrati muso alayhissalomni ranjitib axiyra nima bo'ldi alloh taolo u kishini ham va uni zebu yu uyini xudo taolo hammasini yerga g'arq qildi xudo taolo aytadi kalomida biz qorunni va uni hovli joyiniu molu mulkini yerga biz g'arq qildik yerga yutkizdik deydi xudo taolo unga ham fursat bergan edi u fursatdan foydalanlmadi ko'zi ochilmadi ulug'larimizni bir nasihati bor ekan ustoz aytar ekanlarki moi fn orat payon uh. pushti ham azmark rasonat salom bu soqolga tushgan oqlik kapanni oqligidan xabar beradi qarang soqolga oq tushdimi o kapan oqu hali yaqinda sen oq kapanga kirasan degani debdi pushti ham yoshi katta odam bo'lib beli og'rib egilib turganda ham egilib mana bu beldi egilishlik o'limdan salom debdi go'yo senga o'lim assalomu alaykum deyapti debdilar qarangnd shuning uchun ham alloh taolo imkon berganda ustoz tavbaga shoshilish kerak ekan chunki eng katta shoshiladigan narsa tavba ekanda endi mana bu fursatlardan foydalanib qolish kerak ekan ustoz endi inson albatta mana xudo taoloni rahmatidan umidvor bo'lsa ollohniga qilgan osiy bo'lgan gunohlaridan qo'rqish ham kerak endi to'g'rimi ya'ni banda faqatgina umidni o'zi bilan yashab yoki ya faqatgina qo'rqishlikni o'zi bilan bo'lmasdan eh, ahli sunnani e'tiqodida mo'min odam xavfu rajoni o'rtasida bo'lsa deydilar ustoz shuni ham bir o'zlari tushuntirib bersalar rahmat rahmat alloh xayringizni bersin dinimizda adabiyotlarimizda xavf va rajo degan atama bor xavf qo'rquv rajo umid olloh taboraku va taoloni azobi jahannamni uqubati o azobni ko'rinishlari holatlaridan qo'rqib turishlik ha. hatto shunaqa hadislar kelganki shu mazmunda dunyo ahlidan hamma jannatiy bitta dovzaxiy bor desa shu menemasmikanman deb qo'rq shunaqa qo'rq hamma jannatiy bitta dovzaxiy bor deb xabar berilsa shu dovzaxiy menemasmanmi deb qo'rq va buni aksi dunyo ahli hammasi dovzaxdayu bitta jannatiy bor desa shu menmasmikinman deb umid et mana havfni rajoni bu bir qiziq holat bor qarab tursangiz ibodatdagi odamlar endi tavba qilgan odamlar tasarrur qilgan odamlar deb tushunamiz shu odamlardan ham yolg'on shu odamlardan ham yomon yomon ishlar sodir bo'layotgani qiziq bu birinchidan hali aytildi shunaqa tavba qiladiki odam xuddi sigirni yeliniga suti qaytmagani kabi bu bu ishga qaytmayman deb tavba qiladi bu yamandip, endi keyingi qilig'i yana buni iste'mol qilib alloh taborak va taoloni rahmatini yana bunga kirishmog'i erdagi gap shundan iborat ekanki hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallamga g'azotlardan birida bir sahobiy og'ir yotibdilar yarador bo'lib mana mana jon topshiradigan bir talvasada yotiblar rasululloh sallalloh alayhi vasallam tepalariga keldilaru yo ollohni rasuli olloh menga qanaqa muomala qilarkin man qanaqa bo'larkanman oxiratim qanaqa bo'larkan janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zing nima deb o'ylaysan dedilar nima deb o'ylaysan o'zing qanaqa gumon qilasan olloh qanaqa qabul qiladi meni deb o'ylaysan desalar tabassum qilib olamdan o'tib qoldi ya'ni Alloh taborakua va taolo meni kechiradi meni yaxshi qabul qiladi deb umid qilar ekan bu endi bu bir tomoni bo'lsa ikkinchi tomoni umid qilishni o'zi bilan bir qatorda olloh taboraku va taolodan qo'rquv kerak hali tarozi qo'yiladi tarozi qo'yiladi tarozida savobi gunohi o'lchanadi savobi baland kelsa ollohni rahmatiga kirar gunohi ko'p kelsa azobda qolar buni o'ylab yashashlikni o'zi musulmonchilikdir buni buni o'ylab mana shu ikkovini o'rtasida so'zlab mana shuni ikkovini o'rtasida harakat qilib ayniqsa tavba qildimi xavfu rajoni mahkam ushlab birinchidan birovga baho bermaslik mana u jannatiy mana u dovzaxiy demaslik bu bir ikkinchidan olloh toborak va taoloni bandalarini birortasini gunohda ayblab o'tgan gunohlarini yuziga solmaslik esingdami ichib yurarding esingdami zino qilarding qimor o'ynarding e bo'ldi tavba qilgan, uni gapirma yuziga solma o'zing ham eslama uchinchidan tavba qilgan odam tazarrur qilgan odamni endi xalq el ulus atrofdagi javonib hamma jamiyat uni tavba qilganligini shu amalidan ko'rsatadi endi ifoda qiladi yomasam uniki ham bir maynaday gap uniki ham bir maynabozchilikda gapani ko'ryapmizku o'sha ollohni paytlariga borib ham hajlarga umralarga borib ham yoki masjidlarga qatnab ham odamlarni aldayotganini odamlarni haqini yeyayotganligini soqollar qo'yib ham do'ppilar kiyib ham namozlar o'qib ham qilayotgan xatti harakatlarini sharmandaligini butun olam ko'ryaptiku aytmoqchimizki domlami shu xavf rajo mo'minga o'ta kerak narsa ekan o'ta muhim narsa ekan bu odam shu havf bilan rajoni o'rtasida xatti harakat qilishi kerak ekan deb tushundim kitoblardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni anas roziyallohu unhdan rivoyat qilingan hadis sharifda bir o'lim to'shagida yotgan yosh yigitni oldiga kirdilar kirsalar u yigit o'lim to'shagida yotib jon topshiryapti işte, holatda edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam holing qanday deb so'ragan ekanlar shunda u sahoba yosh yigit yo rasululloh ollohdan umidim katta xudoni rahmatidan umidvorman lekin yo rasululloh gunohlarimdan ham qo'rqyapman debdilar qarang shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ajoyib gap gapirgan ekanlar mana shu ikki narsa debdi payg'ambarimiz ham xudoni rahmatidan umid qilish ham qilingan gunohlardan qo'rqishlik agar mo'minda qalbida mana shunday bo'lsa mana shunday ikkii jamlassa xudo taolo umid qilganini ham beradi xudo taolodan qo'rqqan narsasini xudo o'zi saqlaydi degan ekanlar hafu rajo shunday ekanda haf rajo bo'lmasa agar inson faqat umidvor bo'lsa gunohdan to'xtamay qo'yadida xudo taolo kechirar ekan mana kitoblarimizda hadis shariflarda kelyapti qaysi inson xudo kechiradi deb tavbani ham qilib istig'forni ham aytadi gunohni ham qilib yuraversa xudoni mazah qilgan bo'lar ekan xudoni mazah qilyapti nima uchun xudoni ustidan kulgan bo'lib qolar ekana yani, azubilla agar banda xudodan mag'firatni umid qilsa lekin xudoni adolatini ham o'ylash kerak alloh taolo o'zini kalomida suratul hijrda marhamat qiladi ana anna azabi azabul alim ha alloh taolo kalomida nima deydi nabbi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam siz xabarini bering ha aybadiy meni bandalarimga meni bandalarimga xabarini beringki men gunohlarni kechiradigan g'ofurur rohimman mag'firat qilaman gunohlarni kechiraman rahmdilman yana xabarni beringki anna azabi azabul alim meni azobim alamli azob alloh taolo ikkovini ham ogohlantiryaptida boshqa bir oyat karlimalarida astauz billah sura arofda ollohga duo qilinglar ham qo'rqib ham umidvor bo'lib banda ikkovini orasida yurishi kerak ekanda havfu rajoni orasida yurmasa banda o'ta xato qiladi va yana bir narsani esdan chiqarmaslik kerak ekanki qilyap turgan ibodatlarga mag'rur bo'lib bo'lmas ekan mana hozir sizni so'zlaringizdan shuni xulosa qildimda mana hajlarga borib keldi dedilar umralarga borib kelib <im> masjidlarda namoz o'qiydi ustoz darhaqiqat ibodatga mag'rur bo'lib bo'lmas ekan o'qigan ilmga mag'rur bo'lib bo'lmas ekan yodlagan qur'onga mag'rur bo'lib bo'lmas ekan qilingan zakotlar hajlar sadoqatlarga mag'rur bo'lib bo'lmas ekan chunki bular hammasini qabul qilsa keyin foydasi bor qabul qilmasa bularni hammasi olloh saqlasin riyo aralashsa parvardigor <laughs> nazdda qabul bo'lmagan bo'lsa xudo taoloni hizi huzurida bu arzimas narsa bu bandaga foyda bermay qo'yar <laughs> ekanda va ana ustoz hozirgi paytlarda qulog'imizga chalinib qoladi jamiyatimiz orasida alloh taolo ba'zi bir <laughs> insonlarga yaxshi kasblar <laughs> nasib qilgan qaysidir bir lavozimlarga tayinlangan mana bu lavozimna mana bu kasb egalari shu kasblaridan ham astoydil suiste'mol qilmasdan xalqqa dinga davlatga go'zal xizmat qilib ishlashlari kerak bo'larkan chunki bu mansab bu kasb hech kimga abadiy bermadi hmm. bu kursi hech kimga abadiy bo'lmadi bizdan oldingilar o'tirdi biz o'tirdik bizdan keyingilar o'tiradi shuni esdan chiqarmaslik kerak lekin uni javobi bor to'g'rimi bir kuni bahlulu dono e sirruhu hazrati xorun xoruni rashid rahmatulloh aliyni u kishi nasihatgo'ylari bo'lgan ekanlarda bahlud dono hazratlarini haqida tarixlarda har xil keladi lekin u kishi valiylardan avliyolllardan bo'lganlar har zamonda kirib xorunu rashidni shu saroyiga ochib kiradigan erka do'stlari bo'lgan ekanlarda endi u kishi nasihatlarni olar ekanlar bir kuni baxlud dono hazratlari shu xoruni rashidni oqtarib saroyiga kirsa anaqalari kursilari bo'sh turgan ekan saroyda kursilari bo'sh taxtlari bo'sh sekin chiqib o'tirib olibdilar yeah, o'tirosalar vazirlari kelib sen podhshoni o'rniga o'tirib oldingmi deb g'azabi kelib bir shapaloq qo'yib yuboridilar yig'lab o'tirsa rashid kirib keldilar kirib kelib yeah, ey bahlul nima bo'ldi nimaga yig'layapsiz debdilar assalomu alaykum ziyoratlashib shu kelsam joyingiz bo'sh ekan shu o'tirib olsam bu vaziringiz kelib bir shapaloq qo'yib yubordi debdilar ey vazirni de bir shapalag'iga yig'layapsizmi yo'q debdi a nimaga yig'layapsiz desa shohim ozgina o'tirganimga shapalaq yedim sizdan qo'rqyapman da sizni ahvolingiz nima bo'lar ekan dedi qarang har bir sohada so'roq bor mas'uliyat bor har bir sohani vakili bundan so'raladiyu to'g'rimi o'ziga berilgan mas'uliyatli lavozimlarda xalqqa davlatga bir jamiyatga foydali ish qilish kerak emasmi uni xudo nima uchun berdi davlatni oldida ham so'raladi ollohni oldida ham so'raladi haloyiqni oldida so'raladi odam dunyoda qutulishi mumkin xudoni huzuridachi mana shu narsalarga odam beparvo bo'lmasligi kerakmi deyman ustoz shunday ekan har bir musulmon odam dunyoda hayot kechirar ekan halol yashasa shundaymi ustoz halol tursa har bir ishida ollohni roziligini o'ylasa qiyomat kuniga borganda so'roq savolni o'ylasa inshaalloh jamiyatimizda islohotlar bundanda go'zal bo'ladi jamiyatimiz bundanda go'zal ravnoq topadi inson o'zimizdan olaylik masjid imomi masjid muazii ya davlat idoralari bir tizim odamlari bir narsa hayolidan ketmasin ekan taroz bor tarozda tortilajak qolib ketmaydi bitta yarimtasi xalqnikini urgani elnikini yegani yetimnikini bo'g'gani o'margani pora yeganlari xalqdan yashirganlari hazrati eshonni so'follayor aytadilarh torozu haq irur ro'zi qiyomat aniq sidqig'a nozil bo'ldi oyat agarchi tangri bilur holimizni torozig'a solur amolimizni qilur ogoh qulun qilmish yetishmas aql egam ishlari'a tarozi borig'a iqrorimiz bor nechuk erkoniga nekorimiz bor iloho og'ir qil mezonimizni salomat tut bizni iymonimizni tarozini o'ylaydi havfira jonni o'rtasida yashaydi va biladiki olloh taborak va taolo haligi aytayotganingizdek hammamizni iymonimizni bo' salomat qilsin o'zimizni qilgan amallarimiz o'zimizga manfaatli bo'lsin dunyomizga oxiratimizga manfaatli bo'lsin odamlarni o'rtasiga chiqib ollohdan gapiramiz rasulullohdan gapiramiz ulug'lardan azizlardan gapiramiz bizchi biz bizni eshitayotgan tomoshabinlarchi tinglayotgan mo'minlarchi bu albatta hammamiz uchun bir o'ylatadigan hammamizni bir fikrga mulohazaga soladigan mavzu bo'pti nihoyatda xursandman shu mavzu ustida yo'qlaganingizdan chaqirganingizdan shuni tashkil etganlardan allohim taborak va taolo o'zi hidoyatiga boshlab ularni ham bir ezgu maqsadlarni olloh bersin shoyad bu suhbatlarimizdan el ulus u tomosha qilayotgan mo'minlar mo'minotlar bundan bir foydalansalar shoyad qalblar bundan to'lsa shoyad Tol. bir gunohlardan ma'siyatdan qaytishga harakat etsa inson shoyad xavfirajo bir fikrida uyg'onsa shoyad allohim gunohlarimizni kechirsin rahmatutoz muhtaram tomoshabinlar shuning bilan bugungi ma'rifiy suhbatlar ko'rsatuvimiz yakunlandi assalomu alaykum va rahmatullohi <laughs> <laughs> va barakatuh